Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. YouTube ishqibozlari Chinoz Uz kanalining ashaddiy muxlislari 2024-yil 26-iyun haftaning chorshanba kuni. Chillaning 2-chi kuni to'g'risi. Yangiyo'l qo'ybozorga o'tib, qo'ylar yaqinda video yozgan barcha gashkada boshladik. Ekran uzoqlarni bosib, bo'shlikni kameraga qoldirasiz, ketdik. Tog'a assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Mana, tog'amiz Qo'chqor emas bitta. Aksiyadan Qo'chqor mana. Tirik vazni 45 kilo bormi? 50 kilo bormi? Tirik. 60. 50-60 atrofida. 70. Gapi. Maskemi? Balandroq edi endi. Qayerni qo'yladi? Surxondaryoni bobo tog'iniki. Surxondaryo bobo tog'dan akamiz olib keldi o'zlari xudo xolib borib. 70 ta qanaqa tog'i buni? 70-ga 200% garantiya ekan mana. Sorib olaman degan akalarimizga, ukalarimizga mana. Qo'zi Qo'chqorchalar. Demak 60 bilan 70 ga o'rtasida va bir tirik vazni. Bular narxi qanaqa bo'lyapti narxlari? Narxi 3.5 million, 3 million. 3.5 million so'rayapsizmi? Ha, 3.5 million so'rayapti. Ya, arzon qilib kelgan joylari bor. Ha, bor. Bozor qancha qildi? Qilyapti bozor har xil. Har xil. Demak, ko'rib tanlab olish huquqiga. Keladi, ko'radi mana shular. Ha, ortib kelishni ortib berish bepul. Ortib. Nechami nechta bitta hozir? 12 ta. Bitta ma'muriy sashiralik mana qarang, ma'muriy bo'lmaydi. Mana shunisi zirangi ham cho'tki hisob mana shu bo'ladi. O'zingizlar baho beringlar, hurmatli akalar. Qusori qo'yir rangi mana simjun bo'ladi. Kashtan rang mana o'zingizlar ko'ringlar. Dumbalari ham naqa bo'ladi. Mana shu qusori bo'lsa, xudo xolasa qusori deylar mana. Qolganlar qusori endi bular chatishib qolgansizgina. Qonida bor. Tog'a bozoringizga bersang, charchamang, kuningiz ham sog' bo'ling. Ota boshqa yerda bor, ana. Ular ketdi boshqa. Bo'ldi, bo'ldi, charchamanglar. Ketib yo'q, qarab yuramiz endi. Ha, demak, Qo'chqorlar sotiladi, Shapskidan kelgan. Sizlarmi o'zingiz Shapskidan? Havasdan, ha. Havas Shapskidan Qo'chqor mana. 46 dan tortib bersang, Toraziga urib berasiz. Oyoqda ham sotiladimi? Oyoqda ham sotiladi. Ikkalasiga. Ikkala 10 so'rayapsiz-a? Bo'ldi, bo'ldi. Qo'chqor olamadigan akalarimizga. Voy, Toraziga qo'ymadinglarmi? Toraziga. Qancha bu? 90 kilo bormi? 90 kilo. O'shada 100 bilan 90 o'rtasida. Necha yosh bular? Demak, 2 ga to'lganmi? 3 yosh bo'lganmi? O'sha. Bozor narx qildimi? Hali qilmadi. Yili qo'shqa sotiladi Shapskidan keyin. Toroziga 46 dan qo'yib berasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Charchamanglar bozorlarni bersin. Buninglar xayrli sog' bo'ling. Qo'chqorimiz baraka bo'ldi mana shu. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qancha bo'ldi? 3 million. Qo'chqor ketdi mana 3 millionga. Gap yo'q. Mana shu yerdan ajratildi. Bu qolganlari 5 ta qoldimi? Qayerga qo'yiladi bu? Samarqanddan keldinglar. Gap yo'q. Yebishar yaxshi joydami? Qo'chqor ham emas. Qo'chqor. 5 dona qoldi. Bular qancha ro'z kattalari? 4.5 ga. Maydasi? 3.5 ga. Bilan 3 dan beraveriz. 3 dan maydadan, kattadan 4 dan beraman. Bo'ldi, bo'ldi. Aka bozorlarni bersin charchamanglar. Ketib tomonga yuramiz endi sekin. Sizlar baraka toping. Charchamanglar. Hormaylar, assalomu alaykum. Shef, yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Qo'chqorlar olib kelinglar zo'rlarda. Assalomu alaykum. Keldik, shef. Akalar olib kelishdi, xudo xolasa. Qo'chqorlar, bular necha yosh atrofida? 1 yashar, 1 yashar. Qo'chqorli qo'zilar. Yebishlari zo'r. O'rtacha vazni qancha mashlaringiz bor mana shu kichigadagi? 33 bilan 40 orasida. Tirik vazni, tirik. 65 kilo, 65 kilo. Mana bu yerda zo'rlar bor ekan. 64, 65 shunaqa chiqadi. Demak 60 bilan 65 o'rtasida. Shunaqa chiqadi. Chiqaradi, ha. Bular narxi bo'lsa, xudo xolasa bo'ladigan joy. 49 dan bo'yiga sotilyapti. Mana 3.5 dan kami bor. Kami bor. Bular sotilyapti. Toroziga ham oyoqdan sotilaveradi. Farq yo'q. Kelsa bo'ldi, chitirsansa bo'ldi. Pul bersa bo'ldi. Demak bemalol kelib savdo qilishlari mumkin, xudo xolasa. Qo'ylar sog'lom. Ana joy joy. 60 qolib turdi. 60 bo'sh qoldi o'zim. Qiziqadagi nomerni qoldiramiz. 95lik. 95lik. 039. 039. 2586. 2586 aloqa chiqasizmiz? Asadbek. Asadbekiga Qo'chqorlardan hali suyroq. Sotilaveradi xudo xolasa. Shep charchamang. Xudoylarni bersa kuninglar sog' bo'lar ekan.
Ol değil ama. Böyle artık kontrol bırakıp tur yarım oldu mu? Gitti. Gel böyle. Tur yarım ürün gitti. Üç yarım ürün ne? Turtası. Kaçı buldu? Unturmuyor ha. Turtası bir joyda unturmuyor buradan. Maladis. Barakalan. Maladis ha. Barakasın birisi. Hoş geldin. Hıda kola zor. Assalamu alaikum. Ne işte? 12 de hoş geldin. Aşırlar mı? Opsi xozi qo'z qolamasa? Xozi qo'zi sotilyapti. Yangiyo'l qo'y bozorida, xudo xolasa. Qayerga qo'ylar bu? Rabochiy garaj. Yangiyo'l tumani Rabochiy garaj. Rabochiy garaj deb kechdi. 70 qanaqa? 12 bo'lsa jam bo'ldi. Bir hafta garantiya bersa, xudo xolasa, qo'yga gap so'z yo'q. Yo'q. 70 tari zo'r. Bular narxi hozir qanaqa bo'ldi? 2.5 dan so'rayapti. 2 dan so'rayapsiz. Xozi qo'z qolarga kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor 2 million. Opsi quyuq suyuq olaman deganlar qanchadan berasan? Opsi bir joyda olaman 12 dan. 200 dan. 2 milliondan bo'ladimi? Bo'ladi. Olaman deganlarga 2 milliondan qilib berasa gap bo'ldi mana. Hurmatli obunachilar, qo'yishchi bozlari, qo'chqor olaman degan akalarimizga 12 ta qo'y bir joyda 2 milliondan bo'lsa sovg'a savdo bo'ladi, xudo xolasa. Qiziqqanlar akalarimizga, ukalarimizga nomer qoldiramizmi? Ayting. 93 li. 600. 81 20. 81 20 aloqasi ismingiz? Shuhrat. Shuhrat aka aloqasi sizlar mana shu qo'zi-qo'chqorlar sotiladi bir joyda. Uyda yana 20 ta. Demak, uyda yana o'zlarida bor, ularni ham kelishib berish yuradi. Muammo yo'q. Ko'rib tekshirib olish huquqi bor. Shuhrat aka o'zlarini. Aka o'zlari bor. Oka bozoringizni bersang, charchamay kuni sog' bo'ling. Qo'ylarni o'rtacha vazni qancha vazningiz? 35 kg atrofida. Sog'lom qo'chqorlar. Bir hafta garantiya beriladi. Charchamay aka bozorlarni bersang. Hurmatli assalomu alaykum. Sonni sotuvchilardan 7 kg dan so'raganlar ekan. Akbar. Gap bo'lsin. Necha bo'lsa aka jamiyatda aka? 5 kilosi. Ona bo'ladimi? Ikkalasi ona bo'ladi. Bitta bo'g'oz, bitta qisir, u ham 5 million bo'ladi. So'ra deganlarga mana. Simjun deganlarga. Ikkalasi 5 ga bermasmi? 5 ga. Bermadi. Qo'chqor. O'z qancha so'rayapsiz? Bolasi qo'chqorsiz. Akbar, yaqinga gap bor. 6 ham so'rayapsiz, 5 ga bermadi ona bo'ladi. Bular chaqa bular. Bular chaqa. Bular narxi bor. Bittasi bo'g'oz, bittasi. Hammasi bo'g'oz. Qorlar kelib qopdi mana. Bunisi bo'g'oz, bo'g'oz qancha so'rayapsiz? Ikkalasi 5 million qo'yibdi. Buni ham ikkalasi 5 ga bermadi. Bu chechakadagi. Buni ham 24.5. Bo'ldi, bo'ldi. 24.5 bermadi. Kechirozdan keyin akamiz mana. Shepka o'zlari har doimgidek. Qo'ylar ishonchli, yemishlar javob berasiz. Muammo yo'q uni. Ko'rib tanlab olasizlar. Xudo akamizda har doim bo'g'oz qo'ylar, qisir qo'ylar bo'ladi. Mo qo'ylardan soliq qo'y so'raganlar, akamga aloqachi ko'rasizlar. Telefonni ham qoldiramiz o'sha. Qoldirmaysizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Charchamanglar bozorlarni bersin. Assalomu alaykum, hurmatlar. Nima bu soliqlar aka mana? Soliq qo'ylar sotilib bo'g'ozmi, qisirmi aka bu? Qisir qo'ylar xudo xolasa, yebishlariga, tanijoniga javob bor. Bir tuqqan, ikki tuqqan. Bizlarni ham olib qo'yamiz. Bir tuqqan. Qayer qo'ylar? Shet o'zimiz. Messi Yangiyo'l qo'ylar. Aka Surxondaryoda yuring. Yangiyo'l qo'ylar aka qo'ylar. Narxi qo'y Yangiyo'l. Narxi qo'y qanaqa bo'ldi narxlari? Narxlar 2 milliondan so'rayapti. 2 milliondan so'rayapti. Odamlar ursa. Bozorlarni bersa aka charchamanglar aka mashakalarimiz. Bozorda har doim hozir nozir charchamanglar aka. Assalomu alaykum hurmatlar. Echki ona bo'lib sotilyapti. Qancha suti bor aka buni? 1.5 litr suti bor, bolasidan tashqarimi? Bolasi nima? Urg'ochi. Urg'ochi. Qayerda eskisi? Sirdaryodan keldi. Yebichi tanijoni zo'r. Demak 1.5 litr suti berishar ekan echkimiz ko'ryapsizlar. Bolasi urg'ochi. Narxi qanaqa bo'ldi buni? 2 kilo so'rayapsiz. Kami bor. Bozor qancha qildi? 2 yangi bermadi. Echki olaman degan ko'kalarimizga mana 1.5 litr sutga. Qiziqqanlarga nomer qoldiramiz tog'a. Ayting nomeringiz. 99-lik 062 6777 aloqa chiqa. Ismingiz? Hasan aka aloqasi ish sotadi xudo xolasa o'zlari sotadi. Sirdaryo echkilari. Hasan aka bozoringizni bersa aka charchamay kirasiz. Sog' bo'ling. Bu yerda akamiz ichkilar bor, yashirib qo'ygan ekansizlar. Ona bolam aka bular. Ona bola ichsa ekan. Echkilar. Bular suv bermaydi. Faqat suv beradiganmi? Suv beradi. Qancha suv bor bularning? 2 milliondan ona bola deyapmiz. Egiz suv olgan ham bormi? Ha, mana. Mana qora egiz suv qana. Bu suv mana.
Bu kaç yigiz tuqqan qancha? 2 yarim deyapti. 2 yarim. So'ra kami bor. Bu yigiz tuqqanmi? 2 dona. Kami bor. Bula 2 dona kami bor. Bittadan tuqqan bular. Yebishiga javob berasiz. Qayerda ichkilari? 55. 55 kami bor. Bu suv bor ekan haqiqatan qarang mana. Ana yemchaklarni, to'y yemchaklarni olib qiziqadi odamlar ko'p yemchak. Kechki olaman yakka ukalarimizga Yangiyo'lda ana xudo sotiryapti ichkilar kami bor. 2 yarim 2 milliondan kami bor. 3 yuz beradi. Yigiz 2 yarim, bunisi 2 milliondan ha. Aka bozorlarni bersa charchamanglar aka, turinglar qolsa shakamga qarashayin bu yoqqa. Sog' bo'linglar aka. Tog'a assalomu alaykum, hurmatli mana. Moddiy obunachilar yirik qo'shqor keldi. Toroji qo'yilmadimi aka bu? Toroji qo'yilmaganmi? Chamangizda qancha chiqadi? Tirik vazni, tirik vazni. 110 kilolik qo'shqor. O'zingizlar ko'rib o'zingizlar baho bersangiz, aka, yirigidan zo'r. Qo'zilar qanchadan bo'ldi aka? 6 million 300 ga. Nechtasi? 6tasi. 6 million 300. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Demak, qo'chqorimiz yirik qo'chqor 110 kilo atrofida chiqadi. Qayerga qo'y aka? Bo'ldi, bo'ldi. Yangi yo'l qo'chqorami? Necha yoshin? 2 yosh atrofi. Yebishlari zo'r. Xudo xolasan. Qancha so'rasiz bunga? Qo'ysa ham bo'ladi, nasl olsa ham bo'ladi, nasl olaman deganlarga. Mana qo'chqor uzun ekan, qarang. 7 million so'rasiz, kami bor ha? Bozor qancha qildi? 5 millionga bermaysiz. Gap yo'q, qo'chqorlar zo'r. Qiziqqanlar yo'q. Hop, bozoringiz bo'lsa charchamang, kuningiz xayr, sog' bo'ling. Ey, xormaylar, assalomu alaykum. Yangiyo'l qo'y bozoridan yirik qo'chqorlar keldi mana. Uzunlar ha, bu yerda zo'rlar bor ekan, xudo xolasan. 79 kilo. Aka bu narxlar qancha bo'libdi? 44.5 million. 6.5 milliondan kami bor-a? Qayerga qo'ylar? Qayerga? 79 kilo. Qirg'iz qo'ylarimi? Gap, uzun-uzun katta-kattalar mana. Endi katta-katta haqiqatan zo'rlar. Bozor qancha qildi aka bularni? 6.5. Hali keyin endi keldinglar. Yebishlari tanijoniga ular javob bor. Mana shu kattalaringizni mana shu katta. 100 kilo chiqadimi? 93 kilo atrofida. Qiziqarli nomer qoldiramizmi? Ayting nomerni. 94 li. 339 44 20 ta aloqa chiqasizlar. Mana shu qo'shqalar sotiladi, xudo xolasa. O'zingizlar ko'rib baho beraverasiz ekan. Mana. Aka bozorlarni bezarsamanglar. Xormaylar, assalomu alaykum. Qo'yla sotilyaptimi aka? Oho, sizlar nima aka bu? Bu odammi? Voy, bu mana bu odam ham. Uman buniki. Xormaylar, assalomu alaykum aka. Qo'zi qo'chqor, qo'chqorlar hammasi aka betchilar. Nech boshlanmi? Yo'qda, yo'qda. 38. 38 ta. Qayerga qo'ylar? Surxondaryo. Surxondaryodan kelgan qo'zi qo'chqorlar. Necha oylik bular? Ular 4 oy, 5 oy. Yebishlariga tanidan. Hafta 10 kun. Qancha bir 25 ga 30 ga yuki bormi? 25 da. Bu ha, o'rtacha. Ya boqaman deganlarga zo'rlar. Hop, boqaman degan, tashab qo'yaman degan. Narxni bosa qanaqa bor? 2 dan qilib beryapmiz. 2 milliondan ko'tara soldi. Orzorov bo'lgan joyi bormi? Bor. Maydalar qancha maydalar? Maydalar 17, 17, 15 ga ham bo'ladi. Olaman degan. Quyus-yuzdek hammasi bir joyda olaman qancha bo'ladi? Kelishamiz aka. Hammasi bir joyda bo'lgan qancha 18 dan bo'ladimi? Kelishamiz aka. Yosha joylari bor. Demak, qiziqarli ukalarimizga chiroyli qilib bergan joylari bor. Akamizni mana yana botaglari. Telefon raqam qoldiramizmi? 99. 99. Qo'ysin. 088 1143 aloqa ismingiz? Aka, o'zaro aloqa chiqasizlar, buni qo'zi yana bor ekan akamizda. Bemalol ko'rib tekshirib olishingiz mumkin. Mana qolganlari bor. Aka bozorlarni bersang charchamanglar aka, sog' bo'linglar.